Mana, akalar, kurkamiz. 2025-yil 26-may bugun, akalar, 26-may. Mana. Полный mana 15 ta tuxum tashlaganmiz. 15 ta tuxumdan mana shu yerda 14 ta tuxum yorib tashlagan. Jo'jalar уже yorib chiqayapti. Mana shu ham yorayapti уже, mana sekin yorayapti. 14 tasi ham yorgan уже. Mana bu ham yorigan. Mana etidan dars ketgan. Yorayapti уже. 15 tasini ham yorayapti. Mana yerda bitta jo'jamiz chiqibdi mana. O'sha 15 tani bittasi chiqibdi. Hammasidan oldin chiqib olgan. Уже 14 tasi yorib harakat bor. Xudo xohlasa shu bir 4-5 soat u yoq bu yoqda chiqib qolishi mumkin. Alloh nasib qilsa. Böyle tuxumlar agar ochirishni bilgan odamga 100% g'oz tuxumi ham urug'lanadi, akalar. Bir xillar 60%, 70% deydi, u yolg'on. 100% ham urug'lanadi, akalar, mana. Videosida ko'ring, mana индюк imiz. Mana индюк imiz holati. Kurkamizda. Bir xillar индюк deydi, bir xillar kurka. Mana shunaqa holat.